Videodan uzoqlashmaysizlar. Toshkent shahar Qoraqamishdan videoni qattimini tayinlayapmiz. Российский g'unajillarni xilma-xil variantlaridan qochma, и qochadigan shu полторашка bunaqa estollardan xudo xohlasa chiqarib boramiz. Xudo xohlasa bu yerdan, xonadondan kamida shu bir hafta 10 kunda 8 ta, 10 ta, 10 ta mollarni chiqarib boraveramiz. Mollarni qaranglar качество sini. Hozir bularni tashqariga olib chiqib turib съёмка larni qilamiz. Bular уже kuylayapti hammasi, mana bir-birini ustiga sakrab, mana qaranglar. Mana qaranglar jonivorlarni. Hammasi kuylayotgan ekan. Hozir shularni tashqariga olib chiqib turib съёмка larni qo'yamiz. Bittadan layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. Turishni qaranglar bularni. Jonivorlar. Qamishdan qachon g'unajillarni zo'rlarini chiqarib berasiz degan obunachilarimiz uchun 20 aprel sanasi bilan bugun kelganmiz съёмка ga. Shu yerdan sizlarga 6 bosh sifatli g'unajillarni sovdiga qo'yib beramiz. Assalomu alaykum, Chorva Toshkent YouTube kanalimiz a'zolari, o'rtoqlar. Toshkent shahar Qoraqamish Tansiqboyev har doimgidek To'lagan do'stimizni xonadonidan man mollarni sizlarga bir-birdan chiroylilardan do'stimiz olib kelib qo'yibdi. Sizlarga shularni ko'rsatib beramiz. Полторашка deganlarga полторашка varianti, tayyor qochma deganlarga qochma variantlardan chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kommentariyada fikringlarni qoldirib, layklarni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bu yerdan, xonadondan har doim zo'r narsalarni chiqarib borganmiz. Do'stimizdan bugun xudo xohlasa, ha, yaxshilardan chiqarib beradi. Rahmat. Charchab qolmaysanmi? Ishlar yaxshimi? Ha, Xudoga shukur, rahmat. Bugundan ishni boshladik, xudo xohlasa. Ha, ishlarni boshlab oldik. Xo'p, o'rtoqlar, bu yerda hozir sizlarga bir 6 boshini chiqardik, lekin g'unajindan muammo yo'q. Uyda ham bor. Uyda ham bor. Mana shu yerda o'zimiz qochirib-qochirib tashlab qo'yganlar ham bor. Bular endi sotuvda emas, mana shu yerda boquvda. Xullas, asosan 100% shu российский g'unajinlarga e'tibor qaratilgan, gibridlar ham bo'ladi, har xil variantlardan bo'ladi lekin. Xo'p. Qani, nechta To'lagan? 6 ta. 6 ta men. Mana shuni ko'tini bu yoqqa suramizda, bitta-bitta yelinini ko'rsatib berib, keyin alohida alohida mollarni yechib ko'rsatib beramiz. Qani, birinchisi ketdi mana. Mana jonivorlar. Keyingisi. Bu mana bunisi bo'g'oz emasmi? Yo'q. Voy, o, mana buni qaranglar, o'rtoqlar. Ashi. Gap bo'lsin shunga. Qani keyingisi. Tez, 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 tez do'stim. Obunachilarni uzoq vaqtini olmaymiz. Tezlashtirib ko'rsatib beramiz mana. Gap yo'q. Keyingisi. Keyingisi. Mana buni qaranglar. Keyingisi. Mana. Ko'ryaptimi? Ketdi, keyingisi. Mana. Gap yo'q. Hop, ketdi. Endi To'lagan, nechi puldan nechi pulgacha? Eng kichkinasi nechi puldan, eng kattasi nechi pulgacha? Eng kichkinasi 16,5 dan 20 million. 16,5 dan 20 milliongacha kami bor. Kami bor. Hammasi Bo'ldi. kami bor. Endi mana shu yelinini maqtanayotganini birinchi ko'rsatib beraylik. O'rtoqlar, sanamizni aytib o'tib ketdim. 20 aprel sanasi bilan qo'yib borilyapti. Bizani Chorva Toshkent Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, men hozir har bittasini videosini Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. Kirib to'liq videosini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana qaranglar. Yurg'iz do'stim. To'lagan, bo'yni o'lchamadiga 1.15 a? Yo'l, yurg'iz. Bo'ldi, yurg'izur do'stim. Telegramdan tashlashsa, o'chib ham beraveramiz. Aha. Qani, yurg'iz ozgina do'stim. Bo'ladi. Bo'ladi. 1.15 atrofidagi o'zimizni eski olaqora порода lardan, bizni eski olaqora порода lardan, bu o'tdan bu yerdan kelgan mollar emas. Shu eski российский zotlar, to'g'rimi? To'lagan? Ha, buni qaranglar, kallasini. Yedishtalari muammo yo'q, To'lagan. Muammo yo'q. Turish- Bemalol ostlarini ham ko'rsatgan. Molni uzunligiga bitta ahamiyat berasizlar. Endi qaranglar. Ham kindiklariga bitta ahamiyat berasizlar. Endi yelinni qaranglar. Ostini qaranglar. Ha, buni qaranglar. Voy jonivor. Necha oyliklar, To'lagan, taxminan? Bir 8 oylik bo'lsa kerak. 8 oylik atrofida. Ha. Nechi pul? 16,5 kami bor. 16,5 million. Kami Kam bor. Доставка larni aytib o'tib ket. Доставка lari kelishgan holatda bo'laveradi. Aha. O'sha atroflarda bo'lsa bemalol доставка qilib beramiz. Xo'p. Xudo xohlasa. Bu yog'i vodiy Samarqandlargacha. Bunisini kelishamiz. Jupiga bo'lsa yengilroq bitaveradi-da, iloji bo'lsa. Bittaga lekin chiqarishimiz sal qiyinroq bo'ladi. Ikkita bo'lsa yetkazilaveradi. Ikkita qilib olishsa, Bo'l, boyla o'sha yoqqa. Ketdi. Давай. bu yoq kelishib. Yo'q, mana shu yoqqa boylayveramiz. Kelishilgan holda xullas доставка lar. Kelishilgan holatda. Hozir почти har kuni O'zbekiston bo'ylab mol chiqib ketyapti. Bitta hamta mashinalarga qo'shib jo'natsa ham bo'ladi. Mana bu yelini lekin mana buni qaranglar. Bu hazil ekan, yelin emas, lekin bo'g'oz emas bu. Yo'q, bo'g'oz emas. Qochmoq 16,5 million. Hop, keyingisi. Buni ham размер i shunaqa. Размер. Размер i bundan sal kichikroq. Ha, undan sal balandroq bunisi. Tezlashtiramiz, do'stim. Mana buni qaranglar, ranglarini, tiniqligini. Xudo xohlasa, 2-3 oylarda qochishga kelib qolsa kerak. Keladi, keladi. Ketdi. Mana. Yurg'izur. Mana. Mana. Bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Biroq yurg'izishimizni sababi oyoqlarini ko'rib olishinglar uchun. Bo'ldi. Yurg'iz, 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 yurg'iz. Bo'ladi, do'stim. Bo'ladi. Hop, buni bo'yini nechi qo'yamiz? Buni 20ga sal yetmaydi. 1.20ga yetadi, yetmasa 1.15ga, orqasi 1.20ga sal yetadi, yetmas mo'ljaldan qilasizlar. Hop, mana buni ham yellantirib ko'rsatib qo'yamiz. Xo'sh. Buni hozir kelganimda anta ko'k o'tda turibdi, anta ko'ryapsizlarmi? O'sha yerda mashi ekan o'zi ham. Ko'k o't, Qo'yib yuborsangiz, shunday yeydi mana. Ko'k o'tga Chaqqa boradi. Ko'kka chiqib yurgan mol, ani dalalaga chiqarishlik ham bu yoqqa olib chiq, yaxshi ko'rib bo'lmayapti mana shuni. Hop, nechi pul, do'stim, bunisi? Bunisi ham shunaqa. Murod, 16,5. Bu ham 16,5. Kami bor. Kami bor. Bo'ldi. Boylar. Keyingisi tezlatamiz. Buni o'tga qo'yib yuboradi. Ha, ko'kka qo'yib yuborasanmi? Ha, yeyveradi. Voy, Qochmaydi. gap yo'q. Ana. Ketdi. Xo'p, keyingisi. Yililarni ko'rsatdik buni. Mana yililar. Bunisi sal balandroq ekan. Assalomu alaykum. Qani, oppa. Qoni qaynog'idan. Mana jonivor. Bo'ladi, do'st. Olib kel. Oppa. Qani. Yurg'iz ozgina. Shaytoni. Bo'ladi. Mana. Bu 1.20 chiqib qolsa kerak bemalol. Chiqadi. Orqa boksalarga ahamiyat berasizlar, orqalar keng, sog'lom, turish qaranglar. Voy jonivor. Gap yo'q. Bu nechi pul, do'stim? 16,5. 16,5 million bu ham. Kami bor. Kami bor. Oyoqlar butun, yedishtilari zo'r, boylar buni ham. Ketdi, tezlashtiramiz, tezlashtiramiz. Davay. Qani? Mana o'rtoqlar. 16,5 million so'm kami bor. Oyoqlarni ham ko'rsatib. Ha? Chiqadi. 1.20. 1.20ga ovurishadi bemalol. O'rtoqlar. I to'xtaylik, yana bir narsa yechursan. Yana bitta narsani aytib o'tib, ko'zi mana. Ko'zini qorachig'ini o'rtasida mana bunaqa narsasi bor ekan, zapaskasi. Hamma narsasini ko'rsatib ketish kerak, o'rtoqlar. U ko'rishiga hech qanaqa aloqasi yo'q. Ko'zini qorachig'ini o'rtasida turibdi mana. Ko'zlari ko'radi, lekin har bitta narsalarni ko'rsatib ketishimiz kerak bo'ladi. 16,5 milliondan. Hop, keyingisi. Bunisi nechki? Bunisi. Bir chekkadan ketyapti-yu. Endi bular tayyor qochma variantlaridan. Bular nechi chiqib qoladi? Bular 1.25 chiqib qoladi. Bu 1.25 ga olishadi. Ha, kindiklarni qaranglar. Ha, bu kuylada o'sha. Ha, kuyga yotibdi bu. Yilidan qaranglar. Orqasidan narsalar ovqat. Qo'yilmadi hali lekin. Yo'q, qo'yilmadi. Davay, tezlat, do'stim. Mana, o'rtoqlar. Rangi ola-qora tinig'idan ishqiboz, tinig'iga ishqiboz akalarimiz mana. Qani? Bo'ldi, olib ko'r. Mana. Hop, bo'ylari 1.25 nari berisida cho'ziq qochishga tayyor variantidan o'rtoqlar. Mana. Turishni qaranglar. Ostilari zo'r. Bo'ylari 1.25 atrofidagi, yedishtilari zo'r, sog'lom. Mana o'rtoqlar. Nechi pul, do'stim, bu? 19,5. 19,5 million kami bor, a? 20 21 da buni hozir Yo'q. vaqtini o'tkazganini keragi yo'q. Ozgina kami bor. Boylar bo'ldi. 19,5 million kami bor. Tamam, mashina kelib qoldi, o'tkazib yuboramiz. Keyin videoni davom ettiramiz. 19,5 million kami bor. Orqa korobkalarga ham ahamiyat berasizlar, yelillarni qaranglar. Jonivorlar. 19,5 million kami bor. Xo'p. Keyingi mollarimiz mana. Shoxlarni qaranglar. Shox qaranglar. Voy jonivorlar. Mana. Ostilari zo'r. Buni ham bo'yi bir xil ekan narigi bilan. 1.25 bu ham. Mana. Oppa, oppa, olib qochyapti-yu bu. Arqonga ja unaqa zo'r tushmagan ekan. Bo'ldi, bo'ladi, do'stlar. Mana. Yedi ishtilari zo'r. Mana. Molni qaranglar tikkaligini. Уже bular qochishga kelib qolgan ekan hammasi. Bilan hozir ham kuylayapti. A, kuylayotibdimi bu? Nabodoga qo'yib beraverasan a? Mana, turishni qaranglar. Shoxlarni qaranglar. O'ziga yarashgan. Ana, Rossiyadan kirib kelayotgan onajillar bor, mana shunaqa shoxli. Bu endi u yoqdan bu yoqdan kelmagan, mana shu yerda tug'ilgan, lekin Xudo xohlasa qochirib sababini qilib qo'ysanglar, hazil ekan, mol bo'lmaydi bular ham. Qimmat qimmat e'tibormi, faqat yopishtirib et. Dilmurod, 19,5, ozgina kamroq. 19 Bunda ham, bunda ham. 19,5. Ha, unaqa katta pul o'tib bera olmaymiz. Jupiga 39 million. Ha, jupiga 39 million. Bo'ldi. Ozgina o'tib beramiz. Bo'ldi, boyla, do'stim. Mana. Ha. Do'stlar, ikkalasini ham ranglarini qaranglar. Potizuhraga o'xshaydi, ikkita chetida oqlari, hamma pastda qoralari. Rangi, korobkalari ham bir xil ekan jonivor. Ikkalasini bir joydan bosib yuboradigan joyi. Samarqandlik akalarim. Ikkalasi jupiga yetib boradi, Xudo xohlasa. 19,5 dan jupiga 39 million. Hop, keyingisi. Oh, Otadan bu, otadan. Dilmurod. Ot ekan, ha, otga o'xshab yurar ekan haqiqatdan ham, qaranglar. Voh! Yurg'iz, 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 ko'rishsin. Kalla kichkina. Oy, oy, hop. Voh! Ketish qaranglar. Gap yo'q. Hoppa! Bu ham qochishga tayyor, a, to'lagan? Ha, ikki marta kuyladi. 2-3 marta kuyladim. Qo'yilmadi lekin. Bir oydan beri turib turibsan endi. Turishni qaranglar. Har bitta mol o'ziga yarash, ani ranglari o'ziga yarashgan. Narxi ham menimcha yomon bo'lmayapti. Bu ham 1.25 a? Ha, bu 25 chiqadi. Oshiq chiqmasa agar. Kallalarni qaranglar. Kallalarni qaranglar. Mana. Mana. Mana shu o'rtoqlar, mana shu g'unajillar ham 15, 16 milliondan bo'lgan, hozir 3-4 oylikdan bo'g'oz bo'lib qoldi уже. Mana shular 7 oy, 8 oylik bo'g'oz yetilib qolsa 40 million, 45 milliondan kam bo'lmaydi shu mollar ham, mana. Shularga o'xshab qochirib sababini qilib qo'ysanglar, hademay sigir bo'lib qoladi. Turishni qaranglar. Hech pul to'lagan, qimmatroq e'tiborma faqat buni ham. Bu ham 19,5 kami bor. Buni ham bir joyda 19,5 dan kami bor. Uchalasi bir joyda 19,5 dan kam bor. Qayeriga? Ozgina nima, chiroyli qilib o'tib berasan. Chiroyli qilib ishlasam. Bizda bir 2 oycha ish to'xtab qoldi. Mana hozir ish boshlanishiga chiroyli qilib mollarni ham zo'ridan olib kelib taxlagan do'stimiz. Bu yog'iga ish bo'laveradi, Xudo xohlasa. Qaranglar. Ana o'tni uryotibdi nari yog'iga, mana qaranglar. Jonivor. O'zimiz o'txo'r. Ishtahasi ham yaxshi ekan. Gap yo'q. Ana. Yelinlarni ham ko'rsatib ketdik. Kindiklar ham joy-joyida. 19,5 dan kami bor. Narigilarni ham ko'rsatdik. O'rtoqlar, videoni shu yerda yakunlaymiz. Video davomida nimadadir xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Endi qo'ldan kelgancha ko'rsatib beryapmiz. Uchalasini bir joydan bosib yuboradigan joyi ekan o'zi. Mana. Joyda olib, sigir qilib qo'ysa, nima xohlasa. Kallalarni qaranglar. Mana bulardan kichikroq bunisi. Mana. Ana bundoq qilib tur. Kallasini bitta ko'rsatinglar. Mana jonivorlar. Mol hammasi o'ziga yarasha bichimlari chiroyli, ranglari joy-joyida. Bittadan like bosib qo'yib, kommentariyada fikringlarni qoldirasizlar. Bo'ldi, to'lagan bugungi. Salomat bo'linglar. Kelaverasizlar, kelishtirib chiroyli qilib berilaveradi. Olib ham qo'yaveramiz hozir. Qo'yib olib. Aha. Ha, yurg'izib ha? Ha, yurg'izib. O'rtoqlar, videodan uzoqlashmay turinglar, bo'lmasa ichkariga olib kirib, загон da yurgan holatini bitta ko'rsatib beramiz.